Hi guys, sizlar bilan Katrin va bugun bizni sahnamizda Xonju. Salom Xonju, studiyamizga xush kelibsiz. O'zingizni tanishtirib o'ting. Assalomu alaykum. Men YouTuber Xonju niki ortida faoliyat yuritaman. Ismim Madina. 18 yoshga kiraman. YouTube'ga dadam orqali kirib kelganman. Judayam qiziqarli eshitilar ekan. Xo'sh, Xonju, sizga birinchi savolimiz K-pop haqida fikringiz. K-pop haqida fikrim, menimcha K-pop o'ziga yarasha sirli olamga ega va u bizni boshqa insonlarning olamidan juda katta farq qiladi. Har bir musiqasi o'zini yuksaltiradi, rivojlantiradi. Men ham shunday fikrdaman. Xo'sh, bu savolimizga javob berganingiz uchun rahmat. Ana endi ikkinchi savolga o'tadigan bo'lsak, sizga qanday inson turlari yoqmaydi? Every day we started fighting. Every night we fell in love. No one else could make me sadder, but no one else could lift me high above. I don't know what I was doing when suddenly we fell apart. Xonju, sizga uchinchi savol. Drama ko'rasizmi va eng yaxshi ko'rgan But when I ko'rgan do, we'll dramangiz? get a brand new start. Material orqali doramaga qiziqa boshladim va doramalarni eng yaxshi Even though it Buni eshitib juda xursand bo'ldim to'g'risi. Hozirgi kunda men ham shunday bo'lib qolganman. Menimcha ko'plar shekilli bundan zavq oladi. Xo'sh, Xonju, sizga yana bitta savol. Hate olganmisiz va kimdan? hate olganmisiz? Haterlarga fikringiz? Ha, albatta hate olganman va buni hate deb ham o'ylamayman, chunki bu hate inson tomonidan olganman. Meni YouTube'dagi She's a fairy tale. va boshqa YouTuber yoki boshqa blogerlar yoki omma xalq tomonidan hate olmaganman. Buni eshitib to'g'risi bilmadim. Bu hate bo'lgan joyda keyinchalik mukammalli bo'ladi deyshadi. Xo'p, Xonju, sizga omad tilaymiz. Xo'p, intervyu haqida fikringiz? Intervyu haqida fikrim, menimcha savollar juda yaxshi va kerakli bo'lgan savollar tuzilgan. Agar siz o'zingizni fav YouTuberingiz haqida ko'proq bilmoqchi bo'lsangiz, u ham mana shu intervyuni berishi kerak, menimcha deb o'ylayman. Bu gaplaringiz bilan juda ham xursand qildingiz. Xonju, rahmat kattakon sizga. Siz bilan Xonju va Katrin bo'ldi. Keyingi shoulargacha xayr deb qolamiz. Meni tinglaganingiz uchun rahmat va xayr.